Saudiya Arabistonida Rojdestvo va boshqa diniy bayramlarni nishonlashga ruxsat berildi. Mamlakat valiahd shahzodasi va bosh vaziri Muhammad bin Salmon Al Saud saudiyaliklar hamda qirollik hududida yashayotgan xorijiy fuqarolarga Rojdestvo va boshqa xristian hamda yahudiy bayramlarini nishonlashga ruxsat beruvchi fatvoni imzolaganini ma'lum qildi. Bu haqida mahalliy ommaviy axborot vositalari xabar berdi. Valiahd shahzoda ushbu qarorni mamlakatda diniy siyosatga yangicha yondashuv va islom talqinini qayta ko'rib chiqish jarayoni bilan izohladi. Uning ta'kidlashicha, Saudiya Arabistonda shakllanayotgan yangilangan diniy yondashuv boshqa din vakillarining e'tiqod erkinligini hurmat qilishni nazarda tutadi. Shu tariqa qirollik hududida istiqomat qilayotgan taxminan 13 million nafar musulmon bo'lmagan aholining huquqlari kengaytirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ularning katta qismini nasroniylar tashkil etadi. Xususan, 2022-yilda Rojdestvo archalari va bayramona yoritgichlarni o'rnatishga qo'yilgan taqiq bekor qilingan edi. Shuningdek, 2023-2024-yillarda mamlakatda Rojdestvo yarmarkalari, tematik konsertlar, mehmonxonalar va turistik majmualarda bayram dasturlari tashkil etila boshlagan edi.